Toshkent shahrida o'zgalarning uyiga kirib, o'g'irlik qilgan hamda olgan o'ljalarini arzon garovga pullab kun kechirib kelgan shaxslar qo'lga olindi. Studiyamizdagi monitorlarda mana shu jinoyatni ayrim holatlarini, ayrim kadrlarini ko'rishingiz mumkin. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi multimedia xizmat tomonidan taqdim etilgan navbatdagi lavhada esa ushbu jinoyat tafsilotlari haqida batafsil so'z boradi. So'nggi paytlarda Yashnobod tumani Tuzel mavzesidagi xonadonlarda kunduz kuni uyda hech kim bo'lmagan paytda eshiklar buzib ochilib, uydagi pul va qimmatbaho taqinchoqlar o'g'irlab ketilayotgani haqida 102 xizmatiga ketma-ket xabarlar kelib tushgan. Olib borilgan tezkor qidiruv ishlari natijasida mazkur holatlarni muqaddam sudlangan 46 yoshli Vladimir ismli shaxs sodir etgani aniqlandi. Ходил, смотрел. Ko'p qavatli uylarga borib, xonadonlarni tanlar edim. Eshik qo'ng'irog'ini bosib, uyda hech kim yo'qligini bilgach, kalit tanlash yo'li bilan eshiklarni ochib kirganman. Uyda pul yoki tilla buyumlar bo'lsa, olib ketar edim. Tergov harakatlari davomida aniqlanishicha, o'g'ri xonadonlardan olingan taqinchoqlarning bir qismini bozorda 1 million 800 ming so'mga sotib yuborgan. Ну я не знаю этого человека. Это скупщики. Tilla taqinchoqlarni ko'chadagi notanish tilla oluvchilarga sotganman. Meni ichki ishlar xodimlari tez fursatda ushlashdi. Qilgan ishimdan pushaymonman. Hozirda mazkur holat yuzasidan Vladimirga nisbatan jinoyat kodeksining 169 moddasi 2 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Ushbu moddaga ko'ra uni sodir etgan jinoyati uchun 8 yilgacha qamoq jazosi kutmoqda.